Assalomu alaykum, Ma'ruf Rahimqulov kanalini hurmatli va ashaddiy kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Do'stlar, Abloshkadan ko'rdinglar. Do'stlarimiz, hamkasblarimiz, ya'ni YouTube'da katta kanalga ega bo'lgan, tashkil 1 millionta obunachisiga ega bo'lgan Otash Alemdar kanali YouTube'da yopildi. Va bundan tashqari yana bitta katta kanal bor, Siroj Hofiz degan blogger bor. Uni ko'pchilik taniydi, ikkala blogerda ham. Uni ham kanali yopildi. Yana YouTube'dan tak tugi bilan ketdi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, ba'zi bir ko'rinmas kuchlar deymizmi? Ko'rinmas kuchlarni ta'sirida, ko'ra olmaydigan kuchlarni ta'sirida mana ikkita kanal bir kunning o'zida yopildi. Otash Alemdarga keladigan bo'lsak, Otash Alemdarni bilasizlar, obunachisi bo'lsangizlar kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bu insonni Qashqadaryoda qanchadan qancha qiynalgan oilalarga uy qurib bergan, nafaqat Qashqadaryoda, balki boshqa joylarda ham ehson tariqasida 3 oilaga uy, jannatga bir qadam eshik va hokazo shunga o'xshash nomlar bilan yaxshi qilib qiynalgan oilalarga yoki nogironi bo'lgan, kam ta'minlangan oilalarga qanchadan qancha yuzlab, kerak bo'lsa minglab ehsonlar qilgan, uylar qurib bergan, to'ylar qilib bergan. Uni bilasizlar. Siroj Hofiz ham qanchadan qancha, masalan, ehsonlik ishlarni ko'p qilgan, uni ham bilamiz albatta. Do'stlar, agar sizlarga bitta narsani aytaman, sizlarga agar qiziq bo'lsa, mana shu kanalimda ko'rib turgan bo'lsanglar, birinchi o'rinda obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Nimagaligini men sizlarga aytaman. Bugun kechga Otash Alemdar kanal admini mana shu Otabek Saimov bilan, jigarimiz bilan savmesni efir qilamiz, ikkalamiz jonli efir qilamiz. Aynan Ma'ruf Rahimqulovning obunachilari hamda Otash Alemdar kanalini obunachilari mana shu nima savol berishsa, o'sha narsaga javob beriladi. Jivoy onlayn jonli efirda. Nima sababdan kanal yopildi? Qanaqa xato o'tdi bu kanalda faoliyat olib borishda? Nimalar bo'ldi? Qanaqa ta'ziqlar yoki shunga o'xshash savollarni bemalol berasizlar va Otash Alemdarni o'zidan jivoy javob olasizlar. Shuning uchun videoni ko'p uzun qilmayman, qisqaroq qilaman. Albatta, like'ni bosib bu videoni tarqatib qo'yinglar, sababi Otash Alemdarni obunachilari ham ko'rishsin. Hozir kanal yopilgan bo'lsa nima bo'lyapti ekan, qanaqa kanalda ijod qilyapti ekan degan savollar bo'lsa, o'shalarga yetib borish uchun Otash Alemdar kanali yopilgani bilan Otabek Million degan YouTube'da kanal ochilgan, bilasizlar, o'sha kanalda faoliyatini olib boryapti bu inson. Va mani kanalimda ham jonli efir qilib kechga hamma savollaringa javob beradilar. Men shu blogger bilan gaplashdim. Mani obunachilarimga hamda o'zingizda obunachilaringizga keling, shu masala bo'yicha yoritib beraylik, jonli efir qilaylik deganimda, bu blogger do'stimiz, akamiz yo'q demadilar. Albatta, chiroyli qilib jonli efir qilamiz. Moskvada yoki Sankt-Peterburgda bo'lib dokument qilmoqchi bo'lsa, registratsiyasini prosrochka deb o'tib ketsa ham bazadan chiqadigan, chatga qiladigan akamiz bor, mana Azamat aka. Bemalol telefon qilib Ma'ruf Rahimqulovdan desanglar, sizlarga 500 rubllik chegirma qilib beradilar. Gaziga bosib dokumentlar joy joyiga qilinglar. Bundan tashqari ham patent yoki qanaqadir muammo bo'lsa, dokument bilan NN, SNIS va shunga o'xshash muammolar bo'layotgan bo'lsa ham bemalol akamizga telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Deport zapretni ham tekshirib beradilar va registratsiyalaring qo'llaringda bo'lib turib, bazadanida bormi yo'qmi, shuni ham tekshirmoqchi bo'lsanglar, telefon qilib Ma'ruf Rahimqulovdan, men YouTube'dan olganman desanglar, sizlarga chatga qilib tekshirib beradilar. Dokumentlarda ehtiyot qilamiz do'stlar.